bismillahir rohmanir rohiym ibai haullohning soydul xotir kitoblaridan o'qiyotgan darsimiz davom etyapti bugun sana o'ttizinchi 20. yanvar ikki ming yigirmanchi yil bir yuz ellik uchinchi faslda to'xtagan ekanmiz vajibuayatabi oqil odam dalilga ergashishligi vojib ya'ni odamlarni buyukligiga qarab mahliyo bo'lmaslik kerak shu odam bilmaydimi deb masalan dalilga ergashish kerak garchi u dalil gohida insonni yomon ko'rgan odami tarafida bo'lsa ham shunga qarab amal qilish kerak ana aytyaptilarki oqil kishiga vojibi dalilga ergashsin so'ngra neki yomon narsa kelsa ham unga qaramasin ya'ni dalilga ergashish ortidan bir yomonlik kelib qolsa u ish noto'g'ri bo'lgan ekan degani emas misol tarzida aytamizu odam hozir dalilga ergashib rojih masalaga amal qilsa tabiiyki zarar ko'radi gohida kasbida gohida tinchligiga zarar yetadi endi ana nima bo'ldi deydi odamlar u unga qaramaslik kerak dalilga ergashsin misol dalil, dalil bilan gohida ollohni hikmati sobit bo'ladi bir masalada va ollohni mulki tadbiri sobit bo'ladi inson endi shuni ko'radida qarasa bir olim odam mahrum bo'lib yurganini ko'radi ya'ni ollohni hikmati borligiga tasim bo'lib endi o'tirsak qarasak bir olim odamni mahrumligini ko'rasan deyapti johilni bo'lsa marzuqligini ko'rasan ya'ni johilga rizq beradida olloh olimga bermaydi endi xoliqni hikmati mana shuni isbot qilayotgan dalillarga qarasang bunga taslim bo'lishingni keltirib chiqaradi qur'onga qarasang mana hadisga qarasang bu hikmatga taslim bo'lishing bo'lmasin degan narsalar borda ya'ni va hikmatni tushunishdan ojizlikni o'zingga nisbat ber degan narsalar bor qur'on sunnatda tushunmasang u allohni aybi emas seni aybing hikmati bor buni deb qo'yilaveradi endi xullas aytmoqchilarki bu bitta misol bu kishi endi ko'pincha shu masalani misol keltirar ekanlar aytdikku hayotlarida ko'pincha qiyinchilikka uchraganliklaridan bu ya'ni masalan olim odamni mahrumligi johil odamga bo'lsa rizq berilaverishligi shuni ko'p misol qilyaptilaru bu kishi dalilki hayotda shunaqa ko'p qiyinchilikka uchraganlar endi aynan hozir bu yerda bizni masalamizga tegishli joyi senga dalil ollohni hamma narsada hikmati borligini ko'rsatib turibdimi endi bunga zidga o'xshab ko'ringan narsaga yoqimsiz narsalarga qarama agar qarasang adashib ketasan hozir ana shuni bitta misolini keltiradilar bir qavmlar ana shunday qilmadilar johillik qilib ya'ni dalilga emas hissiyotga qaradi va endi ular nima bilan hukm qilyapti o'zi shuni sen aytgin ya'ni masalan hayotda bitta hodisani ko'rdi bitta odam axir bu zulmku deyapti misol tarzda aytsak alloh taolo taqdir qilyapti hozir mana begunoh bolachalar begunoh ayollar masalan ho'p ayollar mayli begunoh deb bo'lmaydi bolachalar gohida hayvonlar o'lyapti qarang mana kofirlarni zararidan boshqani zararidan o'lyapti shunday qarab turib odam axir bu nima ma'ni bor bunda bolani o'ldirishda işte deydiku hayvonni o'ldirishda işte deydi endi shunga u nima bilan hukm qilyapti axir bu mantiqsizlikku degan hukmni nima bilan qilyapti u odam shu tadbirni o'zicha de fosil deb o'ylasa ham aqli taqozo qilgani bilan qilyapti to'g'rimi endi axir o'shalarni aqllarini o'zi olloh ularga bergan narsalarni bir juzi emasmi ya'ni u aqlni unga kim bergan olloh bergan endi aytmoqchilarki qanday qilib ollohni hikmatiga ollohni tadbiriga uni ba'zi maxluqi bilan e'tiroz bildirib bo'ladi u hamma narsadan noqis narsaku aslida bir inson ya'ni olloh unga aql bergan bo'lsa shu aql bilan qanday qilib u endi shu aqlni bergan zotni aqlsizga chiqara oladi demoqchi bu mantiqqa to'g'ri kelmaydiku misol tarzda aytsak mana hozir qo'limizda ko'tarib turgan telefon juda mukammal ishlangan deymiz masalan endi tasavvur qiling bir odam kelsada shuni ishlab chiqargan odam shu telefonni ishlatishni bilmaydi desa shu mantiqqa to'g'ri keladimi demoqchi shu telefonni ishlab chiqargan odam shuni ishlatishni bilmaydi desa bu majnunni gapi bo'ladi to'g'rimi endi insonga o'zi olloh aql bersada endi inson kelib olib shu aqli bilan ollohni aqlsizga chiqarmoqchi bo'lsa xuddi shunga o'xshaydi şey deyilyapti ya'ni ollohni aqlsizga chiqarmoqchi degani allohni hikmatisizga nimaga bunday qiladi nimaga bunday qiladi deyversa hikmatiga taslim bo'lmay xuddi ana shu odamni holatiga tushadi telefonni ishlab chiqargan odamni shu telefonni ishlatishni bilmaydi degan odamga o'xshaydi bu odam deyapti qanday qilib ya'ni ollohni maxluqi bilan o'zingcha shu yani aqling bilan u aqlni yaratgan zot xoliqni ishlarini sen aqlsizga chiqarasan hikmatsizga nima demoqchi endi bu yerda mavzuyimizga daxli dalilga ergashish uchun dalilni ortidan kelib chiqqan bir yomon narsalarga qarama ya'ni olloh hikmatlik degan dalil bormi hamma ishini behikmat qilmaydi degan dalil bormi shunga ergashsen axir manao ishda işte hikmat yo'qku dema uni ortidan kelib chiqayotgan yomonlikka qarab ya'ni menga xabar yetdiki ibn ravandiy degan bir lain malun bu zindiq bo'lgan mutazili bo'lgan bu murtad ya'ni ibn ravandiy degan odam ko'prikni ustida o'tirgan ekan shu odam bir kuni hijriy ikki yuz to'qson sakkizinchi yilda vafot etgan o'sha avvalgi zamondagi chiqqan birinchi mo'taziliylardan bo'lgan bu odam ya'ni ibn ibnravandiy shu odam xullas bir ko'prikni ustida o'tirgan ekan qo'lida bir burda non bor bechorani yeb o'tiribdi faqirda ya'ni shunda oldidan otlar mol mulklar o'tib qolibdi dabdaba bilan shunda u ajablanib bu kimniki bu narsalar mol mulklar otlar karvon boyliklar o'tyapti yani kimniki bu desa ha palonchi xodimniki ya'ni xodim deganda o'sha zamonlarda davlatdagi xodimlar nazarda turingan davlat xodimi deyiladiyu hozirgi zamonda ham shunga o'xshab ya'ni davlatni ishida ishlaydigan kattakonlarni bittasiniki deyilganda so'ngra endi bu odamni alami kelib ketganda ya'ni o'zicha o'ylaganki yani men shunday obid bo'lib ibodat qilib yuribman men qotgan non bir birda non yeb yotibman ama yerda hokimlar qanday dabdaba bilan karvon bilan tuya bilan o'tyapti deb alami kelgan so'ngra yana bir muddat turib yana otliq bilan bir mollar o'tib qolibdi yana bu kimniki desa ha endi faloncha xodimniki deyishdi yana bitta davlatni haligi egasiniki shunda haligi xodimni o'zi o'tganda roa shaxsan u haqir bir odamni ko'ribdi ya'ni u e, xodimni yoki o'zini taqqoslab ko'rib o'zini haqir ko'rdida ya'ni ya'ni menga hech narsa berilmagan deb ko'rgan ekanda qo'lidagi nonni burdasini bir burchakka otib yuborbdi aytibdiki ha shu ham palonchaga bo'lsin debdi de, zarda qilganda bu nima taqsim ekan bu deb zarda qilibdi de. ya'ni qo'lida bir burda nonni o'zicha <us> zarda qilib o'sha ham endi shu hokimga bo'lsin mana olsin shuni ham hokim deb o'sha tomonga otib yuborgan ekanda zarda qilib yani, yani, bu qanaqa taqsim deb ollohga e'tiroz bildiryapti ya'ni faqat hokimlar yesa hokimlar dabdabade yursada biz ana shu qotgan nonni yeb o'tirsak mana olsin shuni ham qotgan nonini ham deb zarda qilib otib yuordi endi kimga qilyapti bu ishni hozir ollohga qilyaptida bu unaqa zardasini ya'ni raddiyasini ana shu odam undan boshqa uni ham shunaqangi ahmoqliklari bor ulamolar shuning uchun uni zindiq degan ya'ni allohni taqdirlariga hikmatlariga e'tiroz bildirib mantiqsizlik bu narsalar deb mu'rtad bo'lib ketgan bu odam ya'ni agar ana shu hozir e'tiroz bildirayotgan odam fikr qilganda edi unga bir necha vajhlar ayon bo'lardi ya'ni alloh nima uchun bunday qilayotgani eng kamida bu odam o'sha ma'rifatini iddao qilayotgan zotni bilmaydi ya'ni o'zicha men ollohni taniganman deyaptiyu tanimagan va unga ta'zimi yo'q hech bo'lmaganda mana bu narsa unga u hayotdagi qiyinchiligidanda ashaddiy narsani keltirib chiqargan ya'ni murtad bo'lishligini lekin bu ana shunday iblisni merosi ya'ni iblisni merosi degani iblis ana shu birinchi shu ishni işte, boshlagan olloh odam alayhissalomni yaratdi iblis yaratilganda avval olovdan nima dedi u bu qanaqa taqsim dedi iblis ya'ni nimaga odam menga sajda qilmay men odamga sajda qilishim kerak men kimmanu u kim men qanchadan beri yuribmanu u kecha kelgan odam birinchi ana shu ollohni hikmatiga e'tiroz bildirgan maxluq iblis bo'ladi iblisni merosi deyapti de ana shu taqdirga e'tiroz bildirish u o'zicha e'tiqod qilganki ollohni tadbirini yomon deb ya'ni odamni afzal qilganligini noto'g'ri bu deb o'ylagan o'zicha nimaga afzal qiladi uni endi ajabki shogird ustozidan olimlilik qildi qarang ya'ni yuqoridagi ibn ravandiyga o'xshaganlar iblis shogirdi deyildiyu ustozdan o'tib tushdi u demoqchi chunki ustozi odamni ha, yaratganini haligi ollohga nisbat bermaganda baribir u aslida gapni tagi o'shanga borsa ham lekin axir men afzalmanku u mendan afzal afzalmasku deb odam alayhissalomni yerga urganday bo'lganda bu shogird bo'lsa ibn ibnravandiy to'g'ri e'tirozni ollohga beryapti qarang qanaqa taqsim bu deb allohga to'g'ridan to'g'ri e'tiroz bildiryapti bu qanday qulki hojasiga o'tib ketdi bu haddan oshib ya'ni shaytondan o'tib ketdi demoqchi nima qilish kerak ekan ana shu uchun qisqasi dalilga ergashish kerak u havoi nafsga emas yani, bir narsani yomon deb o'ylasa da, odam dalil qolib havoi nafsiga yomon ko'ringan narsani yomon deb o'ylayvermaslikgi kerak ayni shu narsaga bizga hizr bilan muso alayhissalomlar qissalarida tanbeh berildiyu bunday hissiyotga olib qarasa yomon narsalar edi hizr qilgan ishlar lekin dalilga qaraganda to'g'ri bo'lib chiqdimi va hokazo boshqa hayotdagi misollarda ham shunday qilish kerak yana o'sha dalilga ergashilish lozim bo'lgan narsalardan biri va holat keltirib chiqarayotgan hissiyotlarga qaramaslik kerakligini bir misoli ilm masalan eng sharafli kasb ekanligini qarang endi bir jamoat johillar ko'radilarki ilm eng sharafli narsa deyiladida lekin olimlar dunyodagi eng kam nasibali odamlar bo'ladi ana shularni aqli chaqmay qoladi bu narsani ha ilm oldidinglar ilm olsang ikki dunyo saodatiga erishasan degdinglar mana olimni qaranglar ahvolini deydi qarabsanki u ilmni keyin arzimas ko'ra boshlaydi ya'ni ana ilm olib nima bo'ldi hozir bizda ham johillar shunaqa fikrlaydiyu go'r bo'lardingmi o'qiverib o'qiverib deydi ishlar undan ko'ra deydi ko'ryapsizmi ana o'qiyverib o'qiyverib hech narsa bo'lmayapsan deganda bu kishini haqoratlaganga o'xshaydi lekin aslida ilmni haqoratlaydi bu hikmatni tushunmaydida va ilmda foyda yo'q deydi. deydi kim kim nima deydi kim o'qib bir foyda topdi deydi bu ular ilmni miqdorini bilmaganliklaridan agar ular dalilga ergashganda edi u nima kelib chiqqaniga qarab o'tirmasdi ya'ni ilmni ortidan sharaf kelib chiqdimi va xorlik kelib chiqdimi unga qaramasdi ilm sharaflik boshqa narsaga parvo qilmasdi ular ixtiyor qachon ayon bo'ladi maqsad yo'qolsa ya'ni bu odamni demak e, maqsadi o'sha ilmni ortidan sharaf bo'lganda ana shunda o'sha maqsad ilmni ortidan ko'zda tutilingan maqsadi sharaf yo'qolganda bu odam ham ilmni ixtiyor qilmayapti mana aslida shu uchun olloh ilmni afzal deb turib ilmni olsang ikki dunyo saodatiga erishasan deb turib lekin de shunga qaramay gohida ahli ilmlarga dunyoda qiyinchilik beradi nima uchun bu ilmga muhabbati bormi yoki ilmni ortidan kelayotgan izzatga muhabbati bormi ana yani shundi bilinishi kerakda maqsadi nima bu odamnii yani? yani, an o'sha maqsadini shunday yo'q qilib qo'yadi olloh deyapti de, keyin qarabsanki uni ixtiyori ayon bo'ladi ya'ni nimani tanlab u ilmga harakat qilayotgani agar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni rostgo'yliklariga dunyodan yuz o'girib yashaganliklaridan boshqa dalil bo'lmaganda ham shu ham u kishini rostgo'yliklariga kifoya edi ya'ni aytmoqchilarki rasululloh faqir yashadilar u kishini rostgo'yliklariga shuni o'zi ham katta dalil chunki agarda bu nubuvvatni iddao qilishdan ortida rasululloh dunyoviy maqsadni ko'zda tutganlarida bunga sabr qilolmasdilarda nima kerak rasululloh sall alayhi vasallamga shuncha muammo va o'zi hayotda bir podshohga o'xshab yashamaganlar yana oylab uylarida qozon qaynamagan agar dunyoni istagan bo'lsalar nubuvatni iddao işte qilishni ortidan nima kerak edi rasulullohga shuncha muammo hech dunyoga ham erishmadilarku ana shu taqdir bilan alloh taolo ummatga ko'rsatdiki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni haqiqiy payg'ambarliklariga bitta dalildi de chunki payg'ambarman dedilarda dunyoda hech narsaga erishmaganlar lekin hech narsaga erishmaganlar hatto vafotlaridan keyin qolgan mol mulklarini meros ham qilmaganlar sadaqa deganlar toki odamlarga ana shunday xayol kelmasinki nubuvatni ortidan mol davlat podshohlikni ko'zlab kelgan bu kishi degan hayol kelmasin odamlarga u kishini hayotlari tang o'tdi so'ngar ortlaridan hech vaq qoldirmadilar ya'ni merosga ahli oilalarini ham merosdan mahrum qildilar shuni o'zi ham yetarli dalil u kishi talablarida boshqa narsani talab qilganliklariga ya'ni nimani oxiratni talab qilganlar nubuvorni ortidan kelayotgan izzat uni ortidan kelayotgan sharaf yoki hokimlik uni ortidan kelayotgan keyin mol davlat u narsalarni talab qilmaganlar yana bitta dalili ana shuni talab qilmaganliklariga makka fath bo'lgandan keyin ey ollohim meni endi rofiqul a'loga ko'tar deganlar aslida endi boshlandiku mana rumlar fath bo'lishi forslar fath bo'lishi eng qiziq davrlar endi kelyaptiku masalan agar dunyo uchun payg'ambarlikni iddao qilgan bo'lganlarida endi yashaylik mana endi keldi hammasi derdilarda endi payg'ambarimiz de bu ahvollarini bu yerda tahlil qilishlaridan maqsad olim insonni ham haqiqiy ilmni maqsad qilib ilm olganmi yoki ilmni ortidan kelib chiqayotgan obro' sharafni maqsad qilib ilm olganmi ana shunda bilinadi olim bo'ladida u keyin u o'ylagandek izzat sharaf mol dunyo kelmaydi unga ana shunda bilinadi u nimani ixtiyor qilgan mana payg'ambarimiz ayhiham shunda bilindi demoqchilar oxiratni ixtiyor qilganliklari endi yana bir odamlarda ana shu dalilga emas hissiyotga ergashish hollaridan biri bir johillar ba'zi ulamolar gunoh qilayotganini ko'rib qoladi xato qilayotganini keyin ilmni haqoratlab yotadi mana bizda ham eng ommabop bo'lgan johillik turlaridan biri der, bir boldi, ana shu bo'ladi odamlar namozxon odam bir gunoh qilayotganini ko'rib qolsa bormi bo'ldi xudo berdi endi unga ana namoz o'qib nima qilib yuribdi deydi ha aslida o'sha ishni benamoz ham qilib yuribdi lekin endi bu yerda namozlikni aralashtirishni nima aloqasi bor yoki soqolli odam bir yomon ish qilayotganini ko'rib qolsa bormi ana soqol qo'yib olganlar aytuvdikku sizlarga shunin uchun ana soqol qo'yib nima qilib yuribdi deydi aslida jamiyatni ichida qarasangiz soqolsizlar ham o'n barobar qilib yurganlar bor shu ishni birdan o'sha soqolga yopishadi ayniqsa hijobga mana bugungi kunda ana shu ijtimoiy tarmoqlarda mana duv duv bo'layotgan gap so'zlardan biri ha bitta hijobli ayol bir narsa qilib qo'yibdi ana endi hamma yoqda gap hijob o'ramasam ham men ana shunaqa qilmayman ko'rdingmi hijob o'raganlar nima qilyapti odamlarda ana shunaqa narsa bor xuddi shuningdek ilmni ham shunday qiladiganlar bor mana ilmlilaringni ko'rdik ilm olib nima bo'libdi mana nimaga uni aralashtirasan u shaxsini gapir uni olgan ilmini yodlagan qur'onini yoki kiygan hijobini qo'ygan soqolini o'qigan namozini aralashtirish odamlarni ana shunday marazini fosh qilib beradiki bular u odamgagina emas nafrati dinga nafrati bor tan olmaydi shunday desangiz ey sen dinga nafrat qilyapsan desangiz lekin asli kalavani uchi o'sha chunki aytyapmizu o'sha ishni qilayotgan boshqa qancha benamoz besoqol behijob ilmsiz johillar bor ularni aytmaydi namozxonni ilmligida yoki hijob kiyganini shunisini aytadi bu dalilki bu dinga nafrati bor dalilga qarab amal qilmaydi hissiyotga qarab amal qiladi shuncha ilmni namozni ibodatni yomon ko'radimi bo'lmasam bu odam ilmni keyin yomonlab yuradi deyaptilar mana uni noqis iddao qiladi ya'ni ilm bir go'r bo'lmaydi ilm o'qib odam deb ilmni yomonlaydi bu katta xato bu oqil odam shuning uchun ollohdan qo'rqish kerak bunaqa gaplarn gapirmasin va olloh buyurgan toatlarda ta aql taqozo qilganga qarab amal qilsin ilm bilan amal qilsin ya'ni hissiyot bilan emas dalilga qarab amal qilsin hissiyot bilan odamlarga hukm qo'yilmasin va bilsinki sabrda ibtilo bor ya'ni inson o'zi istagan narsalari unga berilmasdan sabr qiladimi yo'qmi imtihon qilinishi bor shuni o'ylasin va dalilga ergashishlikni lozim tutsin agarchi u yomonliklar olib kelgandek bo'lsa ham ya'ni mana deb yuqorida aytilgandek namoz o'qib turib keyin bitta namozxon bir bo'lmag'ul ishni qilgan taqdirda ham hijob kiyib turibdi hijob kiygan bo'lmag'rur ishni qilgan taqdirda ham sen u olib kelgan jinoyatga qarama hissiyot bilan hukm qilma dalil bilan hukm qil dalilga qara nima qilish kerak u nima jinoyat qilgan bo'lishidan qat'iy nazar sen ham o'sha qilgan ishni işte, ya'ni namoz bo'lsa namozi ro'za bo'lsa ro'zasi hijob bo'lsa hijobini ilm bo'lsa ilmini qilishing kerak jinoyati emas ya'ni nimaga odamlarga u shu odam kasb qilgan ishini yomonligi ko'rinadi keyin shu uchun haligi yaxshiliklar ilmmi namozmi soqolmi hijobmi uni ham yo'qqa chiqaradi odamlardagi hissiyot bilan hukm qilishlikdan mana shu narsa asli esa dalilga ergashib hukm qilish kerak allohi m keyingi fasl bir yuz ellik to'rtinchi fasl aklul arbahi sabr Sabr qilganda foyda yeysan bu nima degani ya'ni, yani foyda de topasan nima narsada sabr qilsang o'zimizda aytgandek sabr tagi oltin deydi hamma narsadan sabr qilganda shuni tagidan bir foyda topasan men yusuf surasini o'qidim yusuf alayhisalomni sabrida maqtalinganligiga ajablandim u kishini qissalari odamga sharhlab odamlarga sharhlab berilganligidan ya'ni qur'onda bunaqangi boshqa qissa yo'qda ya'ni boshidan oxirigacha bitta odam haqida gapirib berilgan uzun bitta sura unaqa sura yo'q qur'onda hatto muhammad alayhissalom haqida boshidan oxirigacha gapirilgan bitta sura yo'q u kishini hayoti haqida gapirilgan lekin yusuf alayhissalom haqida bir boshidan ya'ni chaqaloqligidan u kishi tug'ilgandan yoshligidan to katta bo'lib umrlarini oxirlarigacha nimalar bo'lganligini bitta uzun sura qilib aytib berilgan qur'on man yusuf surasi ana shuni ajablandim deyaptilar u kishini qadri o'sha tark qilgan narsasi bilan ko'tarilgan ekan sabr qilgan bilan ya'ni haromdan sabr qilgan men ana shunda bu ishni sirini o'yladim nimada qarasam havoy nafslariga xilof qilganliklarida ekan ya'ni o'sha şey, makruh narsalar yomon narsalarda havoi nafslariga itoat qilmaganlarida ekansir yani ana shu uchun olloh u kishini qiyomatgacha zarbr masal qildi shunda aytdimki vo ajab agar u kishi havoi nafslariga muvofiq bo'lib qolganlarida kim bo'lar ekan i o'ylab yani ko'ringda shu qiyomatgacha qur'onna qissasi zikr qilinayotgan yani, zot bo'larmidilar agar shunday o'sha vaqtda muvofiq bo'lib qolganda ehtimol kechirardi olloh tavba qilsalar keyin to'g'rimi lekin baribir hozir biz bilgan ana shu qiyomatgacha sabrda taqvo iffatda zabi masal bo'lgan odam bo'lmasdilarda xolafahu qachon havoi nafsga u kishi xilof qildilar ana shunda keyin buyuk odamga aylandilar u kishiga sabriga zarbul masal qilinadi va u kishini no ishtihodi bilan ya'ni tirishqoqligi bilan mahluqlarga faxrlaniladi ya'ni ko'ringlar mana banda qanaqa bo'ladi deb olloh faxrlanganda bu yusuf alayhissalom bilan mana buni hammasi qarang nima amaldan kelib chiqdi yusuf alayhissalomni masalan ko'p namozxon edi deyildimi de ko'p ro'za tutuvchi edi deyildimi de masalan yo'q bitta amallari eng katta ana shu kishini no sharafli qilgan amallari sabru saa bir soat sabr bir soatgina sabr ya'ni shunday ayol quviladi yo'q u ishni işte, qilmayman men dedilar qochdilar ushlandilar ha ana yani, shu sabr bir lahzalar ya'ni bir lahzalar sabr bilan shu narsani qilmaslik bilan mana qancha ming ming yillik narsaga natijalarga sharafga erishdilar mana qanday ham azizlik bu va faxr bir soat demak nafsinizni ushlang o'sha yaxshi ko'rgan narsasidan va olloh huzurida yomon bo'lgan lekin like, nafsizga yoqayotgan ana shunaqa narsadan bir soat ushlang bu ozgina vaqtku qarabsizki butun umrlik sharafga erishasiz aksini qarang endi buni odam alayhissalom bir soat ichida ya'ni bir soniyalar ichida havolariga muvofiq bo'lib qoldilar ya'ni haligi daraxtni mevasini olib og'izlariga solganlarini biladilarki birdan olloh amr qildi ey odam aytmaganmidim senga dedi ollohdan nido keldi bir soat u lazzat ham lazzat emas o'zi yedilarmi yemadilarmi o'zlari ham bilmay qolganlar ya'ni endi u kishini haqqida shu abadul abad nuqson bo'lib qoldimi agarda alloh taolo u kishini tavbasini qabul qilmaganda ahvol oh, yomon bo'lardi endi tavbasini qabul qilgan taqdirda ham baribir o'sha narsa bir qandaydir kamchilikdek gapiriladimi ko'ryapsizmi mana shuning uchun ham avval darslarda aytdikku gunoh tavba qilingan taqdirda ham uni kasofati qoladi baribir mana dalil bunga odam alayhissalom tavba qilganlar olloh shunikini qabul ham qilgan kechirgan ham lekin baribir qiyomatgacha eslanadi shu bobomiz yeb qo'yganda odam alayhissalom xato qilib o'shani deb qiyomatgacha gapiriladi ana xato an shunaqa narsa tavba qilgan taqdiringizda ham baribir uni kasofati qoladi shuning uchun ham olloh rahm qilgurlar o'ylanglar sabrni oqibatini va havonafs nihoyasi nima bo'lishligini ham o'ylanglar oqil odam ana shu ikki ish o'rtasini ajratish kerak ikkalasi ham shirin ikkalasi ham achchiqligi bor ya'ni biri boshida shirin keyin achchiq biri boshida achchiq keyin shirin masalan masiyat boshida shirin shirin bo'lsa endi u ham keyin lekin umrbod achchiq toat bo'lsa avvalida achchiq to'g'ri lekin keyinida umrbod abdul abad shirin ikkalasida ham achchiqlik va shirinlik bor agar bu odamni ana shunda mezoni to'g'ri bo'lsa va havoi nafs pallasi og'ir kelmasa hamma foyda sabrda ekanligini ko'radi hamma ziyon esa nafsga muvofiqda muvofiq bo'lishlikda ekanligini ko'radi ana bu narsa kishi maqsadiga erishish uchun havoi nafsiga xilof qilishligiga yetarlicha dalildir mavizadir deyaptilar ya'ni maqsadga erishmoqchimisiz aql egalariga li ahli nuha degani aql egalariga yetarlicha ibratki bu qissalar maqsadga erishmoqchi bo'lsangiz nimadir maqsadga dunyoda ham oxiratda ham sabr qiling havoy nafsga muxolif bo'ling maqsad qisqasi bu fasldan mana hamma foyda sabrda ekan keyingi fasl bir yuz ellik beshinchi fasl va nazar fi solihin solihlar siyratiga nazar solish va qalbni yumshatadigan ilmlarni o'qib turish kerakligi avval ham darslarda buni ishora qilganmiz masalan faqat fiq ilmiy darslar sa ana shunaqa ilmlarni o'qiversa odam qalbi qotib ketadi raqoiq ya'ni qalbni yumshatadigan ilmlar salaf afihlarni siyratlariga tegishli ilmlarni o'qish kerak ana shunda odam qalbi yani yumshab turadi men ko'rdimki fiqqh bilan shug'ullanish quruq hadis eshitaverish qalb tuzalishiga kifoya qilmas masalan qur'on yodlaverish ham xuddi shunday quruqqa qur'onni o'tirib olib kuniga uch yuz martadan sanoq qilaverish ham qalbni yumshatmaydi buni albatta qalb yumshatadigan ilmlarga aralashtirib o'qish kerak ekan va sarf solihlar siyratlariga nazar solish kerak masalan ko'pincha mana mana shunga o'xshagan hozir kitoblarni o'qiyapmiz soidul xotirga o'xshagan mana olim va tolib ilmni foydalari odoblari haqidagi darslarni o'qiyapmiz ichida qarasangiz ko'pincha oyat hadis bo'lmaydi deyarlik lekin nima bo'ladi mana aolihlarni siyrati bo'ladi unda ana o'sha qalbni yumshatadi ularga qarab odam odoblarini o'rganadi o'shalarga o'xshashlikka harakat qiladi ammo quruq halol haromni bilib ketaverish uni qalbni yumshashiga katta ta'siri bo'lmaydi qalblar raqoyiq bobidagi hadislarni zikr qilish bilan salaf solihlar siyratlari xabarlarini o'rganish bilan yumshaydi raqoyiq degani ana shu qalbni de yumshatadigan hadislarni o'qish kerak sa siyratlarini o'rganish kerak chunki ular o'sha naql qilingan qur'on hadisdan maqsadni tanovul qilgan ya'ni maqsadni tushungan ular biz gohida o'qib ketaveramiz qur'on hadisni maqsadni tushunmaymiz undan ular tushungan shuning uchun ularni siyratlarini o'qisak shunda hozir shu o'rganayotgan qur'on hadisimizni maqsadini tushunamiz ular fe'llarni ko'rinishi doirasidan chiqqan ularni ma'nolarini undan maqsadlarni mag'zini totishlik doirasiga qarab ya'ni biz qur'on hadis o'qisak quruq uni ko'rinishini o'qiymiz ko'pincha mag'zini tushunmaymiz misol tarzda aytamanda mana aytdikku qissalar de. darslarida aslida qarasak o'sha qissalarni eshitganmiz uhud jangida masalan unday bo'lgan badr jangida bunday bo'lgan odam alayhissalom mevani yeb qo'ygan jannatdan quvilganlar shayton la'natlangan va hokazo suratini eshitganmizda qissalarni endi masalan o'qib o'qib eshityapmizki uni mag'zida boshqa gaplar bor ekan ana shu uchun aytilyaptiki quruq qur'on hadislarni o'qib ketaverasan sen, sen odatda mag'zini tushunmaysan shung uchun nima qilish kerak ulamolarni siyratini o'qisang ular uni mag'zini tushunganda keyin sen ham o'shani ularni hayoti bilan qur'on sunnatni bog'lab qur'on sunnatni mag'zini tushunasan deyaptilar men senga bu narsani xabar qilarkanman shuni uzoq vaqtlar shug'ullanganimdan keyin shundan kelib chiqib gapiryapman deyaptilar shuni mazasini tatganim uchun chunki men ko'rdim aksar muhaddislar hadisshunos olimlar va hadis tolibi ilmlari ularni birlarini himmati hadisni oliyligiga qarab qoladi xolos uni juzlarini ko'paytirishga qarab qolgan xolos ya'ni mag'zini tushunmaydi hadisni sanati bilan mashg'ul u sahiymi zaifmi o'tiraveradi ana deyapti uni juzlarini ko'paytirish ya'ni yigirma tom hadis kitob yodlaganman ellik mujallat hadis kitob o'qiganman ana shu bilan mahliyo bo'lib qolib ketaveradi xuddi shunday jumhur ham jidol ilmi bilan shug'ullanib qolib ketadi falon narsa halol deydi bittasi keladi harom deydi dalil deydi dalilga mana raddiya deydi fiq o'qisak ko'ramiz shunaqaku masalan hech qalbni yumshatmaydi u narsalar nima bilan o'sha raqibimni yengsam bo'lar ekan nima bilan unga raddiya qilsam bo'lar ekan deb fuqarolar ana shu narsa bilan mashg'ul bo'lib qoladi qanday qilib bu narsalar bilan qalb yumshaydi yumshamaydi shuning uchun ham raqoiq o'qish kerak deyaptilar mana bir salaf solihlar jamoatlari e, ulamolar ya'ni solih odamlarga borib uni turishiga shunday qarab o'tirish uchun va uni bir yurish turishiga siymosiga nazar solib o'tirish uchun uni oldiga borishar ekan uni ilmini olish uchun emas ya'ni masalan s solihlarda ilmli ilmli ulamolar bo'lganku ahmad ibn hambalga o'xshagan imom shofiylar katta katta olimlar ana yani shu zotlar ko'pincha hech bir unchalik ilmi bo'lmasa ham lekin juda judayam taqvodor odamlar bo'ladiku ana o'shalarni borib majlislarda o'tirishar ekan qarab ularga undan nimani oladi bu olim deb o'ylaysizda undan turishidan o'sha qur'on sunnatni tirik ruhini oladi qarab o'sha yerda aytyaptiki ilmini olish uchun emas uni yurish turishini o'rganish uchun borar ekan deyapti mana bu chunki ilmining samarasidir uni yurish turishi samti ya'ni samt degani shu ko'rinishi o'zini tutishligi ana s u samt deyiladi ilmin u ilmini samarasi u odamni sen ana shuni tushungin fiq ilmini talab qilsang hadis ilmini talab qilsang saraf solihlar dunyoda zohid bo'lib o'tgan zotlarni siyratini mutolaa qilish bilan talab qilgin ya'ni fiq va hadis ilmini ana bu qalbing yumshashligiga sabab bo'ladi masalan aytamiz misrda besh yil o'qiganmiz borganimizda birinchi deyarli hech qayerda raqoyiq dars bo'lmasdi raqoyiq ya'ni shu qalbni yumshatadigan darslar hammasi shu suriy darslar u nima degani suriy tashqi darslar ya'ni masalan qur'on oyatlari uni tafsirlari shunchaki va hadislarni yodlash fiqh jadal to'polon aqidada ham xuddi shunday ashariy to'g'rimi motrudiy to'g'rimi salafiy to'g'rimi ana shu narsalar shunda ko'rardikki qalb qotib ketadi rostdan ham va inson umuman oxirat esidan chiqib qoladi va turib turib hayolimizga keladi o'sha vaqtlar o'zimizda yurgan vaqtlar iymonim bundan kuchliroq emasmi deb o'ylab qolardik sabab unda u ilmni hozir u iymonni zaiflashtirayotganida emas ilm hech qachon iymonni zaiflashtirmaydi u kerak u o'sha aqidami fiqqhmi lekin ana shu raqoyiqqa aralashtirilmaganida sabab hozir ham ko'pincha masalan toar shundan shikoyat qiladi iymon suyayib ketyapti deydi qanday qilib tolibi iymon suyadi deydi odamlar ajablanadi chunki u quruq yuzaki ilmlarni o'qiyapti ya'ni suyadi ukeyin men shunig uchun ham deydilar mashhur zotlar tarixdagi saraf solihlarni e, siyratlarini jamlagan kitoblar yozganman ularni xabarlari odob axloqlarini jamlagan masalan hasan basriy xabarlari haqida bitta kitob yozganman deydilar alloh alam bizga yetib kelganmi yetib kelmaganmi bu kitoblar men hech ko'rmaganman bu kitoblarni sufyon sariy haqida kitob yozganman deyaptilar ya'ni siyrati haqida ibrohim adham siyrati haqida kitob yozganman zohidlarda bular beshrul hofiy haqida ahmadimni hambal haqida ma'ruful karxiy haqida va boshqa ulamoyu zohidlar haqida kitoblar yozganman debdilar u kishiniki etib kelgan bo'lmasa ham lekin ommatdan ulamolarda bor bu kitoblar masalan siyaru nubola kitobini o'qisangiz boshidan oxirigacha ana shu ulamolarni xullas amal ilm kam bo'lsa amal solih bo'lmaydi bular zarbil masalda aytilganidek ya'ni ilm bilan haligi raqoyiq ya'ni tarbiya ilmi xuddiki e, bir hayvonni yetaklovchi bilan orqasidan haydovchiga o'xshaydi nafs bo'lsa bu ikki narsani o'rtasida qaysar bir maxluqqa o'xshaydi ya'ni masalan haligi bozorga qaratib sotishga olib ketilayotgan bitta ho'kizni qarasangiz shoxidan arqon boylab olib bittasi oldindan tortadi ana shuni qoid deyiladi arab tilida oldindan tortuvchi endi u tortgani bilan yuravermaydi u ho'kiz shunda orqadan bittasi dumidan buraydi uni ana uni sayiq deyiladi qarabsizki ana shunaqa qilib zo'rg'a yurgizishadi uni ho'kizni bittasi shohidan tortadi bittasi dumidan buraydi zo'rg'a yuradi shunda nafs ana shu ho'kizga o'xshaydi deyaptilar uni bitta oldindan tortadigan kerak bu nima ekan ilm ya'ni mana u yoqqa yur man yoqqa yur deb uni shohini to'g'ilab turadi ilm bu ya'ni ilm degani ana fiq ilmimi u hadis ilmimi nima bo'lsa ham hop uni dumini buradigan narsa nima nafsni ana shu raqoiq ilmi ya'ni quruq tortgan bilan yurmaydi u manqab yur degan bilan ilm bilan u ana shunaqangi uni orqasidan itarib turadigan bir narsa kerak u raqoi ilmi bo'ladi qalbni yumshatadigan ilmlar ya'ni ana shunda nafsing yuradi deyaptilar ana o'sha oldindan yetalovchi orqadan haydovchi ikkalasi jijah qilsa shundagina bir manzilni kesib o'tadi odam ya'ni haligi ho'kiz ham shunday qilsangizgina yurib bir yetaklasa bo'ladiku aks holda u sudarasangiz ham orqadagi uni burovchisi bo'lmasa yoki orqada yani, birovchisi bo'lgan bilan aksi bo'lsa masalan qarang bittasi sigir dumini burab yotdi orqadan kerakli joyga yurmaydi ho'kiz to'g'ri yuradi lekin kerakli joyga yurmaydi ana bu zuhdni hosil qilgan lekin ilmni hosil qilmagan odam misol ana shunga o'xshaydi zuhd uni o'zicha oxiratga itaraveradi orqadan lekin ilmi yo'q qayerga yurishni bilmaydi keyin borib suf bo'lib ketadi masalan adashib yoki noto'g'ri usubda zuh qiladi orqadan zuht, yani, zuht buragandan keyin oldindan yetalaydigan ilm bo'lishi kerak xuddi shunday ilm ham uni qancha kuchanib tortmasin gohida baribir yurg'izolmaydi orqadan uni burab turadigan zuht kerak ya'ni raqoyiq kerak ana shunda bir joyda kesib o'ta olasan ya'ni bir masofani bosib o'ta olasan aazubillah minal futur ollohdan panoh so'raymiz bo'shashib qolishlikdan deb mana mavzuni yakunlabdilar xullas bu avval ham takrorlandi bu mavzular nima bo'lganda ham kerak yaxshi mavzu raqoyiq ilmlari va sarab solihlarni siyratlariga nazar solib turish kerak bir yuz ellik oltinchi fasl ijmoni icma buzmaydigan narsalarda ruxsatni hech qisi yo'q ya'ni misol tarzda aytaman mana ma paypoqqa mas tortish fatvolarda qarasangiz ruxsat bor bu hech qanaqa ijmoni buzgan bo'lmaysiz shunda mazhablarda bor bu va daliliga qarasangiz quvvatlik ham ho'p masalan ayta eden, lekin, indi, puyuşcun, makta, meyman, men aytaman o'zim ehtiyot yuzasidan odatda paypoqqa mas tortmayman lekin endi shu narsa asli borligini ko'rsatib qo'yish uchun va gohida ehtiyoj bo'lgan vaqtda xususan hech qanaqa ijmoga qarshi chiqqan bo'lmayman ana shuni men gohida qilib ko'rsatishim kerak bo'ladi chunki hech qanaqa bir ulamolar ijmosiga qarshi chiqqan bo'lmaymankuda bitta mazhabga amal qilgan bo'laman va hokazo boshqa ruxsatlarni ham gohida qilib ko'rsatib berish kerak bu rasululloh o'zlarini sunnatlari misol aytamiz payg'ambar sallohu alayhi vasallam bir marta tahorat qilganlarda bir martadan yuvganlar keyin bir marta tahorat qilganlarda ikki martadan yuvganlar aslida uch martadan yuvsalar yaxshiku to'g'rimi yaxshiroq suv tegadi hammasi mukammal tahorat bo'ladi nimaga e bunday qilganlar eringanlarmi yo'q ana shu ham joizligini ko'rsatib bermoqchi bo'lganlar xususan peshvo odamlar ahli ilm bo'lgan odamlar avmlarni ichida bitta narsaga mutasiblik chiqib qolmasligi uchun xilma xil narsalar borligini ko'rsatib berish kerak masalan aytamizu bizda vitrda qunut o'qish olam shumul masala odamlar hech narsani o'rganmasa o'rganmaydi qachon bo'lsa shu vitrda qanaqa qunut o'qish kerak qunut duosini bilmasa nima qilish kerak esdan chiqib qolsa nima bo'ladi xuddiki qunut duosini bilish jannatga kirgizadi qunut duosini bilmaslik do'zaxga kirgizadi odamni ana shunaqa fikr bo'lib qolgan olamshumul narsa qunut hatto shu darajadaki endi namozni boshlagan odam eng katta muammosi endi qunut duosini qanday yodlayman ana shunaqa muammo qilib yuradi ana o'sha aslida qunut duosi ochiq buyruq qilib shuni o'qi shundan boshqasini o'qima degan joyi yo'q xo'p kelgan rivoyatlarda shuni o'qilishlik afzal lekin ana shuni o'qimasang bo'lmaydi bundan boshqasini o'qisang o'tmaydi degan joyi yo'q fotiha surasiga kelgan xolos bu gap fotiha surasinigina o'qishing shart undan boshqasini o'qiganing fotihani o'rniga o'tmaydi deb fotihaga kelgan endi xullas ahli ilm odamlar gohida odamlarga ko'rsatib berish kerak bo'ladi bu unaqangi darajada jannatni jannatiy yoki do'zaxiy qilib yuboradigan narsa emas odamni gohida o'qimasligi kerak bo'ladi bunga ham bitta dalil umar roziyallohu anhu bir marta minbarda turib dovud alayhissalom haqidagi sajda oyatini o'qiganlar oyatini dovud alayhissalom allohga tavba qilib sajdaga yiqildilar degan oyat sajda oyati bu u qur'onni o'qisangiz sajda alomati turibdi unda shuni sajda qilganlar keyin keyin ikkinchi hafta jumada yana o'qiganlar shu oyatni minbarda turib hamma sajda qilamiz deb turib tayyorlansalar umar roziyau tushmaganlar manbardan sajda qilmaysizmi deyishsa aytganlarki yo'q deganlar o'tgan hafta qildizku ki desa a bu bir payg'ambarning tavbasi bu ya'ni payg'ambar tavba qilganligida sajda qildi deb kelgan oyat u kishiga ergashib sajda qilsak yaxshi lekin bu endi ana shu olamshumul masala deb o'rganib olinadigan narsa emas bu gohida qilmasak ishqisi yo'q uni deb ko'rsatib berganlar. va hokazo bunga misol keltirsangizsiyratlaridan tiqilib yotdi rasululloh sunnatlaridan ham ya'ni ba'zida ijmoni buzmaydigan narsalarda ya'ni ijmo bilan harom bo'lmagan bo'lsa bir narsa yoki ijmo bilan bir farz bo'lmasa bir narsa uni tark qilib ruxsat borligini ko'rsatib berish kerak buni hech qisi yo'q endi aytadilarki men bir marta ana shu ba'zi mazhablarda joiz bo'lgan narsalarni ruxsat deb qildim keyin qalbimda bir qattiq qalbimni qotganligini ko'rdim ya'ni haligi qalb eng zo'rini olib hamma masalalarda eng shiddatlisini olaversa qalb o'rganib qoladida yuqori yuqori narsalarga amal qilishga keyin gohida ruxsat bo'lgan narsaga amal qilsangiz ko'ngliniz hijr bo'lib qoladi bu odam buni iymon deb o'ylaydi ya'ni meni iymonim kuchlisiga amal qilishga undayapti deb o'ylaydi holbuki u iymon emas u qalbni o'rganib qolish u chunki o'sha agar şey, iymon bo'lganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham gohida aytyapmiz mana ana shunday qilib eng afzal bo'lganini emas afzalmas bo'lganini qilib ko'rsatib berardilar unda rasululloh iymonlariza bo'lib qolgan bo'larmidi yo'q misol tarzida aytaman yoshligimizda ya, bir namoz o'qidik bir jamoat bir joyda keyin bir, bir imom adashdi uch rakatlik namoz to'rt rakatlik namoz uch rakat o'qib qo'ydimi nimadir bo'ldi xullas shunaqa bir kamaytirib yoki ko'paytirib yubordi namozni keyin namoz tugatilgandan keyin imomga aytildi gaplashilinyapti imom bilan ya'ni namoz kamayib ketdi dedik to'rt rakatlik namoz uch rakat qilib qo'ydingiz turing o'qiylik dedik keyin e shunday bo'ldimi dedida imom odam turdida namozni o'qidi bir rakat qolib ketganini keyin tugatdikda oxirida sad sav qildik shunda bir odam o'rnidan turib shu hech ko'nglim bo'lmayapti shu namozga deyapti nimaga desak ha o'rtada qancha gaplashdik deydi bo'lindiku de namoz buzildi bo'ldi boshqadan o'qiylik deyapti to'polon qilyapti hadisda aytdik a zuliyadayni hadisi bor xuddi shunaqa bo'lgan sallallohu alayhi sallayhivasallam kamaytirib yoki ko'paytirib o'qib qo'yganlar keyin sahobalar bilan gaplashganlar sahobalar aytgan rasululloh gapirganlar keyin a turinglar deganlarda turib bir rakat o'qib qo'yganlar salom berganlar bo'ldi qilganlar namoz namoz bo'laveradi desak yo'q hech ko'nglim bo'lmayaptida deyapti mana qarang ana shunda odam shuni iymon deb o'ylaydi o'zicha mani iymonim meni yaxshiroq qilishga undayapti deb o'ylaydi endi buni yomon tomoni shundaki rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilgan ishga qanoatlanmayaptiku axir bu odam hozir qanaqa iymon bo'ladi bu rasululloh qildilarku shunday qanday qilib qanoatlanmaydi endi bu odam mo'min bo'lsa rasululloh qilgan ish unda zaifrog'u men ehtiyot deb qilganim kuchliroq bo'lib qoladimi unaqa gap qayerda bor ana shuni aytyaptilarda judayam bir qalbga haligi o'zi bilan o'zini mulohaza qilishga kuchli odam bo'lgan hozir ana shuni aytyaptilar bir kuni ruxsat deb turib bir ishni qilsam o'zicha nafsim kelib menga aytyapti deydilar sen qalbing qotib ketdi yaxshi ish qilmading deb nafsim menga shunaqa deyapti va o'zicha nafsimda shunday his keldiki allohni eshigidan quvilgandek his qila boshladi o'zini ya'ni betofiqsan sen osonini qilding o'zingga yoqqanini ana deb nafsim mana shunaqa qila boshladi xuddiki ollohdan uzoqlashgan qalbni zulmat bosib ketgandek zulmat takassafat degani shu zulmat qoplab olgandek ko'rindi qalbimga nafsim menga aytdiki nima qilib qo'yding sen derdi sen bu fuqaholar ijmosidan chiqib ketmadingmi der edi ya'ni yomon ish qilding hech kim qilmagan ishni qilding deb nafs malomatlab ketdi meni nafsimga aytdim men ey yomon nafs qarang ha iymon deb o'zicha shu paytda u kishi o'ziga o'zi mahliyo bo'lib ketavermaganda demak bu yerda de katta bir sir ochib berilyapti nafs gohida qay darajada yomonlikka buyursa xuddi shunday yaxshilikka ham buyuradi agar u yaxshilik nafsga ibodatdan odat darajasiga aylanib qolsa nafs o'sha yaxshilikka buyuraveradi siz o'ylaysizki meni ha janivar nafsim juda yaxshi nafsim borda meni tinmay yaxshilikka buyuradi deb o'ylaysiz holbuki nafsga u ish odat bo'lib qolgan ibodat nafsiz buyuri yotibdi uni sizga hech iymon buyurgani yo'q uni ya'ni ana shu uchun qarang o'sha afzalroq bo'lgan ibodatga buyurgan nafsiga qarab nima deyaptilar ey yomon nafs deyapti senga ikki vajhdan javob beraman men birinchisi sen o'zing e'tiqod qilmagan narsangni tavil qilyapsan hozir ya'ni sen aslida qo'yib bersa o'zing qilging kelmaydi baribir shuni katta gapiryapsanu baribir o'zingni e'tiqodingga aslida qarasak o'zing ham yaxshi ko'rasan shu yengillikni olishni deyaptida ya'ni ma'lumki chunki nafs shunaqa yengillikni olishni istaydi agar sendan shuni fatvosi so'ralsa shu qilgan ishingni fatvosini bermaysan ya'ni birov kelib sendan so'rasa hozir mana shunday qilaymi desa fatvo berganingda o'zing lozim <usim> deb o'ylagan narsanigina bermaysanku fatvo yengilrog'ini berasanku to'g'rimi aytamiz ulamolarda ham fatvo berganda iloji boricha odamlarga ruxsat chiqarib beradigan ko'rinishda fatvo bergan o'zi amal qiladigan narsasini emas shuni aytyaptilarda nafslariga hozir sendan birov fatvo so'rab kelsa ham sen ham unga shu yengilrog'ini fatvo berasanku baribir nafs aytdiki shunda menga ha men shuni joiz deb e'tiqod qilmaganimda qilmasdim dedi ya'ni joiz deyman shuning uchun qilaman deyapti nafs men aytdimki to'g'ri lekin seni e'tiqoding boshqaga shuni fatvoda rozi bo'lmaysanku baribir ya'ni yuqorida aytgan gap yana boshqaga shuni sen fatvo bermaysanku yengilrog'him berasanku fatvo deb demak nimaga o'zing qilishga shuni or qilasan bu yana tushunb olaylik biz shubhali ishlarda aytilayotgani yo'q masalan shubha bo'lib qoldi halolmi harommi bir narsa ulamolarda fatvo bor masalalar gapirilyapti ya'ni rojih fatvo bor fatvo ham masalan marjub fatvo emas rojih fatvo ana o'sha rojih fatvolarga gohida ha ehtiyot deb turib umuman amal qilmay qo'yilmaydi gohida qilib ko'rsatib bershi kerak deyilyapti ikkinchi javob sen o'sha ishni qilganingda ya'ni ruxsatni olib qalbingda zulmatni topgan bo'lsang ham rostdan ham aytayotganingdek sen bundan xursand bo'lishing kerak nega chunki qalbingda nur bo'lmasa zulmatni sezmas eding ya, ya'ni xursand bo'l iymon bor ekan senda ey nafs shuning uchun ham yengilroq ibodatni tanlaganga qalbingni zulmat qoplab ketgandek his qilyapsan masalan aytamizku odam qachon issiqni qadrini biladi sovu qachon sovuqni qadrini biladi isib ketsa qachon yorug'likni qadrini biladi tun bo'lsa qachon tunni qadrini biladi kun bo'lsa ziddi bilan bilinadi endi nafslariga aytmoqchiki bu yerda hozirloh sen qalbingni qoralik qoplab ketayotganini his qilgan bo'lsang xursand bo'lginki undan avval o'zi iymoning bor ekan iymoning bor iymoning yo'q bo'lganda u bilmas edi u o'lib ketgan qalb nima o'zi yaxshiliku nima yomonlik uni bilmas edi senda bu narsani ta'siri yo'q bo'lib qolardi sen ana shu yangi kelgan zulmatdan qo'rqib ketdingmi qalbga tushganda de, demak bu iymoning borligiga dalil iymoni yo'q odam hech parvo qilmay qo'yadida u hali afzalmas ishni qilib qo'yganini qo'ying harom ishni qilsa ham parvo qilmay qo'yadi iymoni yo'q odam shunda men aytdimki al tark shunday ekan sen o'sha ishni işte tark qilishga azmi qaror qilgin ya'ni yuqorida aytilgandek gohida ijmoni buzadigan darajada emasmi rojih bo'lgan masalalarga amal qilishlikni ham tark qilib qo'yaverdim va sen tark qilgan narsangni ijmo bilan joizdek deb tasavvur qilavergin va u narigi narsani bo'lsa sen hajr qilgan narsangni yoki o'sha hajr qilib qilibl qilmagan ishingni taqvo deb sanab qo'yavergin ana shunda salomat qolasan ya'ni men hozir mana shu ishni qilsam ho'p ozgina taqvo degan narsadan chetga chiqqan bo'laman to'g'rimi lekin ijmoni buzib bitta haromni yoki makruhni ham qilgan bo'lmaymanku ha juda bir ehtiyotlikni juda taqvodorlikni tar qilgan bo'laman bo'lgan ishim shu bo'ladi desang o'zingga o'zing shunda tasalli bergan bo'lasanda nafsingni ko'ndirasan xullas bu gapdan uzing maqsad bu yerda tanbeh bermoqchi bo'lgan narsalari agar shayton insonni masiyat bilan yo'ldan urolmasa ibodat bilan yo'ldan uradi shuni bilib olaylik havorijlar havorij bo'lmadiki ildo ibodat bilan bo'lgan tushunarlimi shu gap xavorijlar ibodat bilan xavorij bo'lgan ana shu uchun ham inson ibodatga o'rganib qolgan nafsini tekshirish kerak u ibodatlar nafsga shunchaki odatga aylanib qolmadimi ana uni tekshirish uslubi esa gohida ijmoni buzmaydigan darajadagi bir ana shunaqangi ixtilofli masalalarni qilib ko'rish bilan bo'ladi unda siz katta bitta harom ishni qilgan bo'lmaysiz hatto makruhni qilgan ham bo'lmaysiz eng borgan joyi xiloful avloni qilgan bo'lasiz ya'ni unday qilmasa yaxshi bo'lardida de degan narsani qilgan bo'lasiz hech gunohkor bo'lmaysiz aytyapmizu masalan paypoqqa mast tortsa o'sha qunutni o'qimasa masalan ya'ni ana shunga o'xshagan masalalarni qilmasdan nafsni o'rgatish kerak toki u nafs ibodat qilyaptimi u odat qilyaptimi ana shu narsani ajratib olishlik uchun nafsni ana shunaqangi turli tuman uslubda tarbiyalash kerakda bu misol tarzda aytsak temirni qizitiladida cho'g'da keyin uni pishishligi uchun shundoq cho'g'dan olib suvga bosiladiyu mutlaqo teskari narsaga mana olovdan olasizda suvga bosasiz shunda pishiydi har qanday narsa shunaqa suvdan olasizda yana olovga tiqasiz keyin ana shunda nima bo'ladi narsa pishiydi nafs ham xuddi shunday agar uni bir xil suratda olib ketaversangiz pishimaydi har xil kuyga solib uni yondirasiz shunda u nafs pishiydi ya'ni ho'p mana shu yerda to'xtaymiz keyingi mavzu bir yuz ellik yettinchi fasl ixtiyojul xalq haloyiq bir biriga muhtoj qilib yaratilgan degan fasl ekan keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz allohulam